Assalomu alaykum, Moskva shahrida yurgan yurtdoshlar. Mana Moskvadan O'zbekistonning 12 ta viloyatiga kimda-kim ketmoqchi bo'lsa, ekranda turgan nomerlarga bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Narxlari 8000 rubldan aziz yurtdoshlar. Keling aka, qayerga ketyapsiz aka? O'zbekistonga, Surxondaryoga. Gapiring aka. 100% ishonarli mana shu nomerlarga murojaat qilavering. Hammasi ishonarli. Kimda-kim koronadan qarz bo'lsa, dokumentsiz bo'lsa, hammasini olib ketadi. Yo'q, hali bermadim, uydan beraman. Pulni. Ha, Nasiyaga ketyapman hozir men. Qayerdan oldingiz? Moskva shahridan. Dokumentlaringiz bor? Dokumentim bor. Surxondaryolik akalarimizga nima deb tavsiya beramiz? Tavsiya beramiz, 100% ishonarli, bez posrednik kelishlaringiz mumkin. Mana shu qisqa nomerlarga telefon qilishlaringiz mumkin. Surxondaryolik akalarimizga nima deb qolasiz? Shuni ayting. Tavsiya beramiz shunga. Kelinglar. Nomerlarga murojaat qilasizmi aka? Ha, shunaqa. Like bosib unutmanglar deb qo'ying. Like bosib qo'yinglar. Aka-ukalar sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.